الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته فاروردگار عالم قبی عدد حمد و سنالر حضرت رسول الرحمة للعالمين محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم سلام و سلوات لرمز بلسن فزیلت قرآن کریم تلاوت بلن bahramand bo'lish bilan birgalikda shariatimizni bizga anglatadigan ahkomlarga ham to'xtalib o'tyapmiz zotan shariat bir yaxlit narsa ibodat qiladigan inson albatta to'liq ibodat qilishga mukammal mustahkam ibodat qilishga asosli ibodat qilishlikka harakat qilmoq'ligi darkor payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam muborak hadislarida marhamat qilib deb marhamat qiladilar imom unga ergashmoqlik uchun imom qilib qo'yildi imom ruku qilsa ruku qilinglar sajda qilsa sajda qilinglar deb payg'ambar alayhissalom aytadilar bu hadis bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam imomga qanday ergashishlik kerak ekanligini uqtiradilar imomga ergashishlikning bir necha holati bor birinchisi holat imomga rukunlarga ergashish holatlarga ergashish ikkinchi holat esa imomga rakatlarga ergashish imomga rukunlarga ergashish ya'ni qanday bo'ladi birinchisi imomga ergashadigan odam takbiratul ehrom bilan imomga iqtido qiladi imomga iqtido qiladigan odam iqtido degani ergashgan degani ergashish degani imomga ergashadigan odam avval kelib saf tortib niyatida qalbida mana shu imomga ergashaman iqtido qilaman degan qalbida nima bo'ladi niyati bo'ladi imom ham o'z navbatida mana shu jamoatni imomligini bo'ynimga olaman degan niyati bo'ladi payg'ambar alayhissalotu vassalom har ikkala tomonga mas'uliyat yuklaydilar xususan imomga katta mas'uliyatni yuklaydilar payg'ambar alayhissalom nima deydilar ahsanu falahum valakum agar imomlar ibodatni go'zal ado etsalar imomlar namozlarni ibodatlarni mukammal ado etsalar imomlar ham savob oladilar qavm ham savob oladi va in asau falakum va agar imom noto'g'ri ibodat qilsa agar imom ibodatda adashsa ibodatni bila turib noto'g'ri qilsa ey qavm dedilar rasululloh sizlarga hech gunoh yo'q hamma gunoh imomga dedilar demak imom mana shuncha odamdan mas'ul mana shuncha odamni ibodatini o'zini zimmasiga olyapti agar qavmning bittasi xato qilsa bittanmiz xato qilsa qavm ichida o'zimizni xatomizni ko'taramiz imom xato qilsa shuncha odamni gunohini ko'taradi chunki shuncha odam imomga ishonib bunday iqtido qilgan ibodatini topshirgan faqiroatul imami lahu qiroa imomni qiroati qavmni qiroati deydilar qiroat nima bu qiroat alloh bilan banda o'rtasidagi rozilashuv suhbatlashuv munojot qavmni nomidan imom robbisiga munojat qiladi muso alayhissalotu vassalom qavmlarni nomidan turga chiqib olloh taolo bilan munojat qilganlari kabi shuning uchun imom o'zini ibodatini bilishi kerak imom namozni farzi nima vojiboti nima sunnati nima mustahab nima muboh nima makruh nima harom nima qaysi amallar namozda qanday ta'siri bor salbiy va ijobiy ta'sirlarni imom nihoyatda chuqur bilishi kerak payg'ambar alayhissalom nima deydilar shuning uchun kimni imom qilib saylaylik deganda aqroutb saylanglar ollohni kitobini chuqurroq mukammalroq kuchliroq biladiganni imom qilib qo'yinglar deydilar boshqa bir rivoyatda faqihroqni imom qilib qo'yinglar shariatni ibodatni tushunadiganni imom qilib qo'yinglar imom har kim bo'la olmaydi imom mas'uliyatni bo'yniga oladi keyin oldinga chiqadi o'z navbatida qavm ham ibodatini to'g'ri qilishi kerak ana endi imom bilan ergashuv qanday bo'ladi imom bir rukundan ikkinchi rukunga o'tganda allohu akbar deydi bir holatdan ikkinchi holatga o'tganda imom nima deydi allohu akbar deydi demak boshqa holatga o'tamiz degan e'lon bu imomni ollohu akbarining reysi chiqqanida keyin qavm a allohu akbarni asini aytish kerak imomdan oldin o'tgan qavmni namozi botil bo'ladi buziladi agar kim imomdan oldin takbiratul ehromni aytsa rukuga borsa sajdaga borsa salom bersa namozi buziladi tamom imom bilan birga borishlik makruh imom bilan birga harakat qilishlik makruh imomdan sal keyinroq yurish kerak miqdori qancha deydilar imom ollohu akbar dedi keyin qavm allohu naasini boshlash kerak imom rukuda nima qildi rukuda bordi keyin qavm borishligi kerak sahoba kiromlar nima deydilar kunna la lanai hatta naro rasulullohi sollallohu alayhi sajidan payg'ambar alayhissalomni peshonalarini yerga tegganini ko'rganimizdan keyin sajdaga borishni boshlardik demak bu uchun qavm ham imom ham juda nozik bo'lishi kerak qavmlar har xil bo'ladi masalan besh vaqt namozni qavmi boshqa tarovehni jamoati boshqa jumani jamoati boshqa masalan jumada ba'zi jumaxonlarga ham kelishi mumkin u jumadan bu jumaga keladi alhamdulillah shukur o'shalar jumaga bo'lsa ham keladi boshi sajdani ko'radi allohu akbar deb aytadi rahmat buyog'i inshaalloh yana davom etar ana endi imom nima qiladi imomni ovoziga qarash kerak harakatiga emas mabodo imom qavmga shafaqatan harakatni masalan rukoga ketishni boshlagandan keyin ollohu akbar desa ba'zi odam qo'rqadiki boshqalar undan oldin ketmasin deb chunki qavm undan oldin o'tib qolsa namozi buziladi shuning uchun qavm uchun o'lchov imomning ovozi allohu akbar dedi keyin qavm ollohu akbarni asini boshlaydi takbiratul ihromda imom ollohu akbar dedi qavm ham allohu akbar deydi keyin rukuga borishga imom ollohu akbar dedi, dedi demak resini aytgandan keyin qavm ollohu akbarni asini boshlaydi rukudan tik turishga ham xuddi shunday sajdaga borishga ham xuddi shunday sajdadan turishga ham xuddi shunday salom berishda ham nihoyatda diqqat qilishlik kerak chunki birinchi salom vojib ikkinchi salom esa sunnat shuning uchun imom birinchi salomni berayotgan paytda shoshilib salomni imomdan oldin tugatib qo'ymaslik kerak chunki ba'zida imom salomni cho'zadi assalomu alaykum va rahmatulloh deb cho'zganda qavm assalomu alaykum va rahmatulloh deb tugatmasligi kerak imomdan oldin tugatmaslik kerak bo'ladi chunki imomdan oldin namozdan chiqsa uning namoziga nuqson bo'ladi uning namozi buziladi imomga ergashishni o'rgandik mana shunday imomga ergashiladi ehtiyot bo'lish kerak imomdan oldin bormaslik imomdan oldin boshni ko'tarmaslik kerak payg'ambar alayhissalotu vassalom imomdan oldin ruku va sajdadan boshlarini ko'taruvchilarni boshi eshakning boshiga aylanib qolmasin tag'in deb payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom aytadilar ehtiyot bo'lishligimiz nihoyatda har bir narsaga jiddiy yondashmog'imiz darkor imomga rakatda ergashishlik eng katta fazl takbiratul ihrom takbiratul ehrom namozga kirayotgan paytda allohu akbar deb kirish payg'ambar alayhissalom aytadilar agar odamlar takbiratul ehromga imom bilan birga takbirga va birinchi safni savobini bilganlarida edi emaklab bo'lsa ham kelar edilar imom bilan harakat qilish kerak birinchi takbirga ulgurishga imom allohu akbar deb qo'lini qulog'iga tegizdi biz ham o'shandan keyin allohu akbar deyishimiz kerak imom sanoni o'qisa subhanakh va bhamdia avdu billah bilan bismillohni o'qib qiroatni boshlasa takbiratul uloni savobi ketadi birinchi rakatga ulgurgan bo'ladi lekin takbiratul ehromga ulgurgan bo'lmaydi qiroatgacha ulgursa takbiratul ihromga ulgurgan bo'ladi savobning kattasini oladi imom qiroatni boshladi tamom rakatga ulgurgan bo'ladi payg'ambar alayhissalomni umumiy qoidalari bor man adraka ruku adraka rukua faqat adauku kimiki rukuga ulgursa o'sha rakatga ulguribdi takbiratul ehromga olmadi imom qiroat qildi imom sura qildi ruku rükû qildi rukuda imom uch marta subhana robbiyal azim subhana robbiyal azim subhana robbiyal azim dedi orqadan kelgan odam imom bilan ruku qilib subhana robbiyal azim dedi bir marta bo'ldi ruku qilib bir marta subhana robbiyal azim deganida imom samiallohu dedi o'sha rakatni ulgurdi o'sha rakat hisob qiroat bo'lmagan bo'lsa ham o'sha rakat hisob rukudan keyin kelib imomga iqtido qilayotgandi imom samiallohu liman hamida deb turdi demak u rakatni ulgurmadi payg'ambar alayhissalotu vassalom aytadilaru ulgursangizlar imom bilan birgalikda namozni o'qinglar rakatni ulgurmaganingizni qazo qilinglar deydilar demak imom bilan birgalikda nima qildik imom bilan birgalikda birinchi rakatni o'qiy olmadik kelsak imom samiallohu liman hamida deb nima qildi turdi imom bilan birgalikda uch rakat o'qiymiz imom salom bergandan keyin attahiyotni o'qib bo'lganimizdan keyin emas imom salom berib bo'lganidan keyin turamiz birinchi rakatni o'qiymiz fotihani o'qiymiz zam surani o'qiymiz o'tiramiz attahiyot salovat allohu asolla alo allohu muborik aloni o'qib o'ngga va chapga salom beramiz bu yerda bir, bir nozik masallar bor ba'zilar attahiyotni o'qiboq turadilar u durust emas chunki imomga mabodo sajda sahv vojib bo'lgan bo'lsa qaytib o'tirish kerak sajda sav qilishlik kerak shuning uchun imom bilan birgalikda salom bergandan keyin turib qaysi rakatni qoldirgan bo'lsa o'sha rakatni o'qiydi masalan xuftonni ikki rakatiga ulgurmadi imom bilan kelib ikki rakatni o'qidi turib ikki rakatni o'qiydi ikki rakat qaysini birinchi ikkinchi rakatni o'qiydi fotihani o'qiydi zam sura qiladi har ikkala rakatga imom bilan o'qigani o'zi bilan fotihayu zam sura bilan o'qiydi qoldirgani qanday bo'lsa o'shani shunday o'qiydi mana shunda inshaalloh namozi mukammal bo'ladi namozni inshaalloh mukammal darajada inshaalloh o'qigan bo'ladi mana shu narsalarga inshaalloh e'tibor bermog'imiz darkor bo'ladi yana bu yerga bir, bir, bir holat keldi imom birinchi rakat nima qilgandi imom birinchi rakatni rukusidan turdi birinchi rakatni ikkita sajdasi bor ikkita sajda qilsa ham emas baribir baribir rakatni hisobiga o'tmaydi ikkita sajdani qiladimi yo kutib turadimi imom qachon ikkinchi rakatni boshlashini payg'ambar alayhissalotu vassalom aytadilarki imomni qaysi holatda topsangizlar o'sha holatda ixdo qilinglar masalan keldi imom rukudan turgan birinchi rakatdan ikkita sajdasi bor birinchi rakatni lekin bu ikkita sajdani qilsa ham hech narsaga hisob bo'lmaydi bu birinchi rakatdan hech narsa hisob bo'lmaydi baribir sajda qiladi imomni qaysi holatda topsa o'sha holatda ixtido qilaveradi shunday keldi imom rukudan turgan allohu akbar dedi imom sajdaga borgan bu ham sajdaga boradi imom sajdaga borgan bu ham sajdaga boradi ikkita sajda qiladi lekin hisob bo'lmasa ham imomni qaysi holatda topsa o'sha holatda nima qiladi o'sha holatda ergashaveradi bu yerda bitta yana nozik holat bor ba'zida inson shoshilib qoladi shoshilib qoladi nimaga shoshilib qolishligi keldi imom ruku qilyapti ruku qilyapti sahoba ikromlardan bittasi nima qildi payg'ambar alayhisalotu vassalom bilan qavm birinchi rakatga namoz o'qiyotgan bitta sahobiy eshikdan kirdi qarasa payg'ambar alayhissalom ruku qilyaptilar to kelib safga qo'shilganicha payg'ambarimiz rukudan turadilar o'sha şey yoqqa ruku qildi allohu akbar dedi eshigini tagga ruku qildi ruku qilgan holatda yurib kelaverdi payg'ambar alayhissalotu vassalom namozdan keyin aytdilar nima qilding san dedilar yo rasululloh dedi to safga kelib qo'shilgunimcha gumon qildimki siz rukudan turasiz bir rakat ketadi deb siz bilan har na bir rakat ortiqcha o'qiganim payg'ambar alayhissalom aytdilar ikkinchi marta bunday qilmagin safga kelib qo'shilgin keyin ruku qilgin imom bilan ulgurganingni o'qigin ulgurmaganingni o'zing o'qib olasan dedilar demak ana bu yerda bitta nozik masala bor keldik imom ruku qilyapti biz ham safga keldik hech bo'lmasa imom bilan bir marta subhana robbiyal azim deyishimiz kerak ana shunda nozik masala ikkita takbir bor bu yerga bittasi takbiratul ihrom farz ikkinchisi rukuga borish takbiri u sunnat agar shu yerda farz takbir esimizdan chiqib ollohu akbar deb rukuga borish takbirini aytsak namozimiz namoz emas shuning uchun keldik allohu akbar allohu akbar ikkita takbirni shu yerga aytish kerak ikkinchi takbirni rukuga borish takbirini aytmasak bo'ladi lekin takbiratul ihromni aytmay qolsak namozga kirmagan bo'lamiz mana shuning uchun ruku paytiga imomga kelganda allohu akbar deyishimiz kerak allohu akbar allohu akbar subhana azim rukuni ulgurgan bo'lamiz mana shu narsalarga azizlar ehtiyot bo'lishligi ahamiyatli bo'lishligimiz kerak namozdagi har bir hukmni o'rgansak aynul hayot ibodatimiz to'g'ri bo'ladi toatimiz to'g'ri bo'ladi ibodat qilyapmiz toat qilyapmiz namozlarga o'qiyapmiz jamoatlarga qatnashyapmiz endi shuni sal ilmiy asoslab bilib olsak inshaalloh dunyo dunyoyu oxiratga as qotadigan ibodat bo'ladi darajasi baland bo'ladi darajasi mukammal inshaalloh ibodat bo'ladi